dinken qurib ketdi bolam, sog'inib ketdi. Chilang aydisa jit etib kelib olasan, bir kundan keyin kurrada ishlatishni boshlaydi. O'qishga kiribman. Katata! Onasini emsin endi talabama! Ukajonim o'limni yutqimadim ukajon. Kontragim to'laysan. Nima? 564-chi urinish. Bu safar aniq uchaman. Men uchaman! Koordinatalarni to'g'rilab. O'qishda to'g'rilaymiz. Uyaltirmang. Kimdan SMS keldi? Inchestan. Aldaming. Rostdan. Siz talaba bo'ldingiz? Ebe, 5 yil tayyorgarligim bekor ketmadi bacham. Ha, grantmi? Gerdan grantmi, kontrakt? Polat pishiq. O, ne, mujskoy metro. Toshkentda bitta jenskiy metro ham bo'lganda zo'r bo'libdi. Aka, qanaqa 100 ming 80 mingga kelishdingmi? Lavsiz borman aka. Mikro mujik. Aka, 100 mingga kelishdik-ku. Bilasizmi, men kim ana? Baroni yigitman mana. Bandam mana aka. Ey, mikro mujik. Aka jon Toshkentga kirib keldikmi? Aka jonim, mana kirib keldik. Okey, shu yerda saqlab ola qolaylik. Toyir talpish. Metroga bilet nechi pul? 1400 so'm. Muncha qimmat? Sizda-chi? Juman Jimmy. Qaytga ekan, Bunyodkor stadioniga. Nechi pul? 100 ming. 100 ming. Toshkentdan qimmat shaharda 95 ming bo'lam. 5 ming qo'shin ketdik. Talabachilikda birinchi qism. Shim bilan shu bekta so'lim tamom yiqildi, o'qitdi yerga mana shu. Serus. Yo'ha. O'kinli. Sizlar shu yerga o'qishga kira olmoqqanlarmi qoldinglarmi? Bu Buxoroni Donashoraga pen ber olganlar. Buni olasan, choqasan. Ha. Yaxshimisan? Ha, sho'rdan ek qilib qopdi, aka keling. Yo, sizlar bemalol, men ko'chada ham uxlayveraman.